Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Bu ikkinchi YouTube kanalimiz. Ko'pchilik obunachilarimiz so'raganida ikkinchi kanalingizni topolmayapmiz degan akalar uchun mana shu Ortiqjon Jo'rayev TV degan YouTube kanalimiz. Bu yerda ham texnikalarning eng zo'rlari bo'ladi. O'zingizga keraklisini topib, sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'zingizni ham sotiladigan texnika agregatlaringiz bo'lsa, balanda telefon raqamlarimiz bor. Telegram ishlab o'tiribdi. Bitta like bosib, kommentariyani yozib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosish esingizdan chiqmasin. Eng yangi chiqqan texnikalardan, eng birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu kanalimizda prosta rasmlari, videolari, narxlari bo'ladi. Qisqacha tez va aniq ko'rib sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'liq ma'lumotini eshitmoqchi bo'lsangiz, birinchi YouTube kanalimizga o'tasiz. Polnar bitta texnikamizda ma'lumotlarni, to'liq darni, adreslarini qoldiramiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, videoni boshidagi raqamga telefon qilasizlar. Telegram ishlab o'tiribdi. Kruglov sutka traktor agregat texnikalaringizni tez sotishga yordam beramiz. 2-3 ta YouTube kanalimiz bor. Hamma joyga banglatib cho'tki qilib beramiz. Qilgan videolarimiz yoqadigan bo'lsa, arzimagan like deb banglatinglar, sizdan hech nima ketmaydi. Sizga kerakli texnikalar videoni oxirigacha ko'ring, обязательно hammasidan topasiz. Qani ketdik bo'lmasa, o'zingizda orzungizdagi texnikani qidirib toping. O'zingizda texnikalaringiz bo'lsa, tashlang, biz o'zimiz bu yog'ini banglatamiz. Ana bugungi pulligimiz tayyor bo'ldi. Og'daraga ketdi bu. Og'daraga ketadi, speciallardan qo'yamiz. Bu Og'daraga 10-puligimiz ketishi. Mana 10 ta klientimiz olib ketgan. Shu pulik yoqqani uchun olib ketgan. Mana materiallariga mana 09 ramasi 1,5 lik sapoklar listi, plitanki 2,5 sm, stoykasi 45. Zakazga qarab 50 gacha qilib beryapmiz. Biz sifatli mana qo'yilgan svarkalarga e'tibor berasizlar o'zi. Korpuslar har qaysi oldinga orqaga kamaytirib, kichraytirib, telegrafga qilsa bo'ladi. Garantiya 1 yil garantiya beramiz. Yerga botishi 50 sm gacha botadi. Bu uchi 10 hisoblanadi. Bu 45 bo'lsa 55 hisoblanadi. Yarim metr garantiya bor yerga botishiga. Traktorda qiynamaydi mana. Yo'qda hammasi. Qolganlarni chiqargan puligini отдельно bir kun video qilaman. Ulardan ancha baquvvat. Stenalari ancha baquvvat materialdan qo'yib, suvarkalarda ham bir xil is qilib qo'yganmiz mana. Garantiya 1 yil garantiya beramiz. Aylanma pulik ularga ham 1 yil beramiz. Lekin narxi ham qolganlarga ancha arzon. 11 million qilib berdik mana shu pulikni. 4 talik. Garantiyali 1 yil garantiyasi. Mana eshitib o'tiribsiz, Qo'ligul bratimizning gaplarini, puluglarni, agonini taxlab beradigan bratning nomerlarini pastga qoldiramiz. Kimdir eng zo'r pulug qidirib yurgan bo'lsa, polni programma zavodskoy pulugdan qolmaydigan aylanma puluglarni luboy turidagisi, luboy texnikaga to'g'ri keladigani, oddiy, короче, luboy agregat kerak bo'lsa, akamizga telefon qilasizlar, o'zlari Samarqandga, Samarqanddan O'zbekistonning luboy tochkasiga dastavkalarigacha qilib berib bilamiz deganlar. Narxlari ham juda ham arzon, aytganlaridek 1 yil garantiyasi bilan hamma agregatlariga garantiya beradilar. Tortinmay telefon qiling. Eng arzon narxdagi luboy pulugni taxlab beradigan bratimizni nomerlari pastda. O'zingizni qiziqtirgan luboy ma'lumotni, narxlarini o'zingizga qanaqasi kerak bemalol telefon qilib aniqlashingiz mumkin. Ana endi yana bitta agregatni zo'ri. Bu agregatimizdan ham ko'pchilik so'ragan edi. O'sha Loya ekadigan apparatni agoni Samarqand viloyati Bulung'urdan Samarqandlik akalar sizlar uchun apparatni agoni olat taksi garantiyaligi mana shu yerda ko'rib o'tirgan bomba olat taksi. 10 kilodan boshlab Loyani to 250 kilogacha luboy kiloga tashlab beradi. Ishlashiga garantiya, xohlasa luboy don mahsulotini ekadigan ham qilib taxlab beraveramiz. Farqi yo'q debdilar. Ana endi bu selkachamizning narxi 16 million ba aytiladigan narxi real olaman deygan bo'lsa, kami bor, bu juda ham arzon narxda. Yana videolari bor, ko'ring yo'qsa telefon. Mana ishni boshladik bu. Tayyor bo'ldi. Yetishga keldi. Ana endi bunaqasidan ko'rganlaringiz yo'q, daji Elon Muskning tushiga kirmagan agregat bo'ladi. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on bu sizlar uchun. Qani ketdik, bormisizlar? Likechalarni tirsillatinglar, mana shu yerda ko'rib o'tirgan. Deku bilan press apparatni qo'shib, короче, kosmический kорабль qilib tashlaganlar. Buni ko'rgan Elon Musk ham kayfi aytib yuborishi aniq.
Toshkent layklarni tirsilatgan bo'lsangiz, sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan o'sha turbo kombayn o'zi terib, o'zi ayirib, даже o'sha bunkeriga to'ydalab, bunkeridan даже xaltasiga ham solib berakon qilib, polni boyovoy qilib taxlangan o'sha turbo kombaynimiz. Bu apparatimiz Nuxat lovyani ayirib, chotki qilib, sindirmay o'zi to'ydalab, yerdan olib, polni ichiga to'ydalab, xaltaga solib beradigan apparat. Polni ishlashiga 100% javob, ishlatib yurilgan apparat, umuman biron joyda kamchiligi yo'q, prosta pul zarurligi uchun sotamiz dedilar. Hozirda narxi 130 million bo'libdi, bu aytiladigan narxi real olaman deygan bo'lsa, telefon qilsin, kami bor kelishtirib beramiz, xohlasa yana yasab beramiz deganlar. Tortinmay telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot Toshkent viloyati Oqqo'rg'onda bo'ladi. Toshkent laykchalarni ana endi o'sha ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan Luboydon mahsulotlarini ekadigan turetskiy selkamizni yangisi juda ham kam ishlagani bo'ladi birdaniga. Amafosini berib birdaniga 5 xil 6 xil donni ekib ketadigan apparatning garantiyaligi turetskiy selka so'raganlar bormi? Layklarni tirsillatinglar. Navoiy viloyati Qiziltepadan mana shu yerda ko'rib o'tirgan o'sha turetskiy selkamizning yangisi 2021-yilda ishlab chiqarilgan, holati yangiday, biror joyda kamchilik yo'q, svarkasi yo'q, hamma joy garantiya. O'sha vakuumni, kompyuterni o'sha ishlab turgan apparatimiz. Yana 5-6 xil disklari bor, hammasini qo'shib beramiz deyaptilar. Bu apparatimizda hozirda narxi ham juda ham arzon narxda, pul zarurligi uchun srochno sotilyapti. Narxiga kelsak 90 million bu aytiladigan narxi real olaman deykoniga yana o'zimiz kami bor kelishamiz deganlar tortinmay. Telefon qiling, qolgan ma'lumot telefonda. Firmasi koreyska. Zavodskiy alishtirilgan apparat. Ikkita tochkadan chiqaradi. Koreyska firma Raydon. Preseti bor. Preseti zavodskiy. Ekipajlari bor, olimlar hammasi bor. Kartoshka ko'llari ichi bor. Sorg'ina hammasi bor. Anajni parashi bor. Lomi bor, antenna. Mana eshitib o'tiribsizlar, motoblogni zo'ridan qidirib yurgan akalar bor edimi? Surxondaryo viloyati shuurchi bu sizlar uchun bo'ladi. Motoblogni ham ideali o'sha motoblogni o'sha Bardavoydan so'ragan akalarimiz uchun birdaniga o'sha dorisini ham bog'lari ichiga sepib ketadigan motoblogni garantiyaligi bunaqa motoblog hali redki bo'lsa kerak. Koreyskiy 2015-yilda ishlab chiqarilgan, juda ham kam ishlagan Radnoy deganlar. Hamma narsasi ishlaydi, даже dori sepadiganlarni hali ishlatganimiz yo'q, bog'ni ichiga ishlaydi. Qo'shib beradigan orqasidagi tilichkasi bor, yana temir balonlari bor, o'shalarni ham qo'shib beriladi. Kartoshka, kapalka, kultivachchalari bor, hammasini birga qo'shib beramiz deganlar emas. Kampilik $2500 bu aytiladigan narxi. Real olaman deykan kelib ko'rsin, kami bor kelishamiz deganlar qolgan ma'lumot Surxonda bo'ladi. 28 balonlari yangi valtarenum qo'yilgan. Akkumulyator mana yangi. Motor qilingan. Rullar orqaga tashlangan. Mana raspberry yangi qo'yildi mana. Yangi raspberry starter alma joyi. Mana silinderlargacha yangi qo'ydim hammasini. Yo'g'ini taxladik mana. Mana eshitib o'tiribsiz, Navoiylik bratda gaplarni polni hamma joyi traktorchamiz yangi desak ham bo'ladi, umuman biron joyda kamchilik yo'q. Jatkasi ham ideal holatda 4 metrlik o'rtaga tashab ketayotgan jatka traktori bilan birga. Raspredilitel, silindr, dozator hammasi polni yangi qo'yilgan, starter, akkumulyator biron joyda biron kamchiligi yo'q, dinamlarigacha agon. Faqat olib ishlatish kerak, kamchiligi yo'q. Shunaqa T28 jatkasi bilan qidirib yurgan bo'lsangiz, juda ham arzon narxda bo'libdi. Traktorimizni xohlasa kampilik, xohlasa adelni jatkasini ham sotaveramiz, traktorda ham
sotaveramiz deganlar. Ana endi adilla narxi qancha degan akalarimiz uchun traktorchani polni sho'g'latiga 20 million bu aytiladigan narxi, jatkani 40 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxlari. Bu traktorimizni bu agregatlardan, bu jatkasidan tashqari yana agregatlari bor. Pulugi, nareska, kipen, chizillari bor. Yana 4 ta agregati bor. Bularning narxi kanishda hammasi adilni bo'ladi. Xohlasangiz komplet agregatlari bilan olib ketaman desangiz, bitta yerda gullatadigan agregatlari bor. Hammasini chiroyli narxda kelishtirib beramiz deganlar. Xohlasa adilni olaman deykon bo'ladigan bo'lsa ham farqi yo'q. Adilni hammasini kelishtirib beramiz deganlar. Tortinmay, telefon qiling, qolgan ma'lumot hammasi Navoiyda. T40 traktorimiz oldi yangi ripiskaga o'xshatib terib chiqamiz. 1ga 1 to'g'ri kelgan, pachivnik bor, tagida ham, tepasida ham, talopnista bor, yog'lar turadigan bog'larda ham futurkalari yaxshi holatga olib kelganmiz. Noldan terib chiqamiz. Ishlash jarayoni zo'r. Balonlari 60% pastda. Rollar gidravlika. Dozator, stator, akkumulyatorlari bor. Benzin asoslariga qo'yib qo'yganmiz, salarkan asoslargacha. Turbo kompressorlari bor. 100 lik motor. 100 ga 100 hech qayerda muammosi yo'q. Muammoyi bittasi orqa balonlar. Manjil qo'yilmagan, prosta orqasidan kamera o'zini hatto ishlab turgan holati-yu. Yangilar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Hech qayerda hech qanaqa muammosi yo'q. Dokumentlari bor, sariq ma'murda turgan. T40 traktorimiz, korobka zadnimozlari yaxshi. Короче, traktorchamiz udar 4 ta balonni tortadiganidan, vezdihotidan qidirib yurgan akalarimiz uchun mana sizlarga Namangan viloyati Kosonsoy lakchalarni tirsillatasizlar. 100 motorda 4 ta ballonni tortadigan garantiyali o'sha bomba T40 traktorimiz. Hamma joyga javob, hamma joy garantiya, polni, dokumentalni, даже elektronik ishlarigacha qilib qo'yimiz. Biror joyda aybi yo'q, traktorcha sovatda ishlab o'tiribdi, ogohdan baraka topadi, maza qiladi deganlar. Narxi ham ko'p qimmat emas, juda ham arzon narxda. Real olaman deykon bo'lsa yana kami bor, kelishamiz deganlar. Hozirda narxi 35 million ekan bu aytiladigan. Narxi real olaman deykon kelib bitta minib ko'rsin, yana gaplashamiz, kelishamiz deganlar. Tortinmay telefon qilasiz. T28 traktorimiz mini qilingan, bog'lar ichi kekilish uchun. Rollar gidravlika. Dozator gidravlika yangi qo'yilgan, statorlari bor. Prosta akkumulyatori yo'q, xolos. Bitta kalitda yonadi. Akkumulyator qo'ygandan keyin ishdan kelib to'xtagan jarayoni bu. Oldiga ko'tarib tushadigan qildik. Rotor kasilkasi bor. Zahvat 185. Ikkita oldi balon yaxshi holatda, yangi desam bo'ladi. Bitta balon yaxshi, nagi tarafi ozgina shiyilgan, motorlari yaxshi, moy yemaydi, korobka zadnimosi yaxshi, bomblari ishlaydi. Rotori kasilkasi bilan sotib olamiz. Xohlaganga traktorni o'zini orqadan ham 100% ishlaydi. Dokumentlari bor, sariq ma'murda. Traktorni o'ziga 18 million pul sanaganga beramiz. Rotori kasilgan o'zi 15 million. Mana eshitib turibsiz, Namangan viloyati Kosonsoy bu sizlar uchun edi. Namanganlik obunachilarimiz bugun aktiv, bugun chempion sizlar uchun yana o'sha T28 o'nlagidagi routerning kasilkasi bilan. Akamiz ham ma'lumotlarni cho'tki qilib aytib o'tib ketdilar. Короче, bu T28imizni polni mini qilib taxlangan, mini mana minisi mana shu bo'ladi. Agregati bilan birga ikkovini narxini aytib o'tib ketdilar. Adilni komplet olaman deganiga 32 million sanasin, yana kami bor, kelishamiz, kelib ko'rsin deyaptilar. Tortinmay telefon qilasiz, qolgan ma'lumotni Namangan viloyati Kosonsoydan olasiz.